Sizlarda ham Cobalt avtomobilida benzin nasos muammomi? Давление past beryaptimi? Yaxshi zavod bo'lmayaptimi? Yaxshi moshina tortmayaptimi? Tovush chiqaryaptimi? Avtomaster o'ziga murojaat qilsanglar, biza, xudo xohlasa, sizlarga Cargill kompaniyasi Starvolt firmasini benzin nasoslarini qo'yib beramiz. Сборы benzin nasos qo'yishni tavsiya qildik. Nima sababdan? Birinchi очередь da yangi benzin nasos, yangi benzin datchigi, топливный filtr, pampers, обратный hamma narsasi yangi bo'ladi va uzoq muddatga xizmat ko'rsatadi. Agar bir yil ichida yaxshi joydan benzin qo'yib, pamperslarni vaqtida almashtirib yursanglar, qo'yib bergan benzin nasosimiz kuyib qoladigan bo'lsa, бесплатный, xudo xohlasa, bor qolib ketgan joylarga borib almashtirib beramiz va yana ishonarli bo'lishi uchun mana bu yerda гарантийный talonlari ham bor. Bugungi число, mashinani markasi, hop, nomeri, как положено, pechatlarini qo'yib, egalariga topshiramiz. Cobalt bor akalarga bu videoni jo'natib qo'yamiz. Avtomaster o'ziga murojaat qilaverasizlar. Kafolatli запчасть kerak bo'lsa, barcha turdagi mashinalarga, xudo xohlasa, yetkazib berish xizmatimiz ham bor. Ну, bu yoqlarni bo'lsa, дырка ochmasdan chiroyli qilib, xudo xohlasa, hozir yig'ib beramiz.